kimyoviy bog'lanishlar 35 test qutbli kovalent bog'lanishga ega atom kristal panjarali moddani belgilang demak qutbli kovalent bog' bo'lishi uchun metalmas va metalmas o'zaro bog'lanish hosil qilgan bo'lishi kerak Xo'p, va atom kristal panjarali bo'lishi uchun esa o'sha moddani xossalari atom kristal panjarali moddani xossalariga to'g'ri kelishi kerak ya'ni bu qattiqligi moddani uchuvchan emasligi va o'sha moddani mo'rtligi Uh, mana shu holatlari demak atom kristal panjarali moddalarga tegishli bo'ladi hop qutbli kovalent bog'ga ega bo'lish uchun aytib o'tdimki demak metallmas metal emas bu yerda hammasi demak metal metalmaslar metal uh, va qutbli kawalien... bu yerda faqat germaniya bor demak demak germaniyada qutbli kovalent bog' bo'lmaydi o'sha uchun birinchi bandidan chiqib ketadi mana bu qutbli kovalent bog' germaniyada yo'q demak germaniya atom tuzilishli modda bo'lganligi uchun kovalent bog'lab bo'lishi mumkin germaniyada balkim lekin qutbsiz kovalent bog' bo'ladi germaniya elementlari o'zaro o'zaro germaniya lar demak bog'langanda qutbsiz kovalent bog' bo'ladi ho'p shu uchun chiqib ketdi germaniya azot boğ, boğ, va vodorod o'rtasida qutubli kovalent bog' uglerod kislorod o'rtasida qutbli kovalent bog' va kremniy kislorod o'rtasida qutubli kovalent bog' bor endi bulardan qaysi biri atom kristal panjarali modda atom kristal panjaraga ega bo'lgan bu d variant kremni to'rt oksidi bo'ladi chunki ammiakni bilamiz gazsimon modda gidridni bilamiz gazsimon modda bularni qaynash va suyuqlanish temperaturalari ham past past temperaturaga olib borib faqatgina bularni qattiq holatga o'tkazish mumkin va qizdirganda osongina bug'lanib ketadi suyuq holatga ham o'tmasdan sublimatlanish xususiyatlari bor bu moddalarda shu sababli bular molekulyar moddalar kristal panjarani tugunlarida molekulalar joylashadi atomlar emas a bu kremiy to'rt toksi esa qum tuproq ya'ni bilamizki u qattiq modda u gaz holatga o'tkazish judayam qiyin uni suyuqlantirish uchun ham juda judayam katta temperatura kerak chunki kristal panjara tugunlari orasida kovalent bog'lar bilan atomlar bog'langan kristal panjara tugunlarida atomlar joylashgan va bu atomlar o'zaro kovalent bog' orqali bog'langan shu sababli juda ham qattiq moddalar bo'ladi atom tuzilishli moddalar Xo'p, umuman olganda kristal panjaralarni farqlashni bir eslatib tushuntirib o'tib ketaman agar modda metal bo'lsa metal a, va oddiy modda bo'lsa masalan aytaylik kaliy to'g'rimi natriy yoki temir shunchaki o'zi oddiy modda ko'rinishida berilgan yoki kobalt yoki alyuminiy aytaylik yoki oltin yoki kumush bularni barchasida metal bog'lanish bor chunki bular metallar oddiy modda ko'rinishda berilgan paytda de, bularda demak metal kristal panjara bo'ladi bu. kristal panjara metal bo'ladi ho'p bu moddalarda agar metali o'zi oddiy modda ko'rinishda berilgan bo'lsa bu metal kristal panjara ho'p endi ion kristal panjaraga o'tamiz demak ion bo'lishi uchun murakkab modda va metal bilan boshlanadigan bo'lishi kerak masalan natriy xlorid murakkab modda metal bor masalan aytaylik alyuminiy oksidi masalan aytaylik temir sulfat bulari hammasi murakkab moddalar va metal bor tarkibida ya'ni tuzlar desa ham bo'ladi bularda demak ion bog'lanish va ion kristal panjara bo'ladi

kislorod ozon oltin gugurt vodorod yettinchi gruppaga keladigan bo'lsak ftor xlor brom yod demak mana shular molekulyar oddiy modda bo'lgan paytda demak qolgan metal masalan oddiy modda ko'rinishi masalan demak atom bor bu yerda atom kristal panjara masalan kremniy uglerod masalan aytaylik bor Germaniya. bular demak atom kristal panjarali moddalar ya'ni bular qattiq moddalar shu sababli atom kristal panjarali bo'ladi Xo'p, endi murakkab moddalarning ichida ham atom kristal panjaralilar bor masalan kremniy to'rt oksidi kremniy to'rt oksidi masalan aytaylik kremniy karbid. masalan bor nitrid bor nitrid yoki e, okay, shunga o'xshash moddalar bular atom kristal panjarali moddalar qattiq moddalar hisoblanadi ya'ni mana bu moddalarni birikmalari e, bu, bu moddalarni molekulyar kristal panjaralilari ham bor birikmalari tarkibida e, lekin ushbu mana bu karbid yana, va nitridlari atom kristal panjarali bo'ladi galogenli birikmalari esa molekular bo'lishi mumkin kristal panjaralar Xo'p, kristal panjaralar haqida gaplashib oldik endi organik moddalarni ham agar tarkibida metal ishtirok etmagan bo'lsa faqat metal masslardan iborat bo'lsa bular molekular kristal panjarali bo'ladi organik moddalar Xo'p, demak mana shunday qilib moddalarni kristal panjaralarini ajratib olish mumkin bu yerda ko'rib turibmizki demak ushbu moddalarni biz atom kristal panjaralarga kirgizdik shu uchun demak kremniy to'rt oksidini atom kristal panjaraligi oldik bu moddalarni aytaylik mana shu azot kislorod oltinyugurt vodorod xlor bu moddalarni o'zaro bir biri bilan hosil qilgan murakkab moddalar ham metall masldan iborat bo'lgan bular ham malyukular bo'ladi masalan azot oksidlar azot oksidi uglerod oksidlari masalan ftor oksidlari xlor yoki suv masalan vodorodni kislorod bilan birikmasi bular ham demak molyekular kristal panjarali bo'ladi yoki vodorod sulfid misol qiladigan bo'lsak yoki vodorodni gallogenlar bilan birikmalari demak bular ham molekulyar kristal panjarali bo'ladi